nimaga javob bermayapsan? Bugun soat 7:00 da Jahongir Otajonovning konsertiga borishimiz kerak. Esingdami? Aloqaga chiq. Bu sizga. Rahmat. Qizim, bekatingizga keldingiz. Qizim, tushunmadim. Qizim, qaysi bekatda ishlaysan? Men siz ashaddiy muxlisizman, dastxat qo'yib bering. Xo'p, bo'ladi. Konsertga kelasizmi? Tushunmadim. Senga telefon qilib charchadim. Konsert allaqachon boshlanib bo'ldi. Xo'p, keyin telefon qilaman.